Assalomu alaykum, Gilamlar olami YouTube kanali kuzatuvchilari, biz ashaddiy muxlislarimiz. Xudo xolasa, yangi video chiqishini kutayotganlar, sizlar uchun yangi video tayyorlayapmiz. Gilam bazani o'zidan videomiz oxirigacha ko'rib tursalar, boshidan метражный gilamlar narxlarini tushuntiramiz, tayyor gilamlar tushuntiramiz. Bu tarafda ham mana метражный lar bor ekan, дорожка lar har xil turdan bor ekan. Oxirigacha ko'rib tursalar, manzilimizni ham sizlar uchun tushuntirib beramiz. Xudo xolasa, diler gilam bazani o'zida biz. Videoda boshidan bittadan like bosib qo'ysalar, Xudo xolasa, birinchilardan bo'lib videolarimizni ko'rib borishlari mumkin. Obunani bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysalar, birinchilardan bo'lib sizlar videolarimizni ko'rasiz. Aka, birinchi метражный larni narxlarini aytib o'tsak bo'ladimi? Ha, bo'ladi, aka. Narxlarimiz qanaqa bo'lyapti, aka? Narxlarimiz bunaqa gazon variantlarimiz bor, aka. Yangilik kelibdi mana shular. Yangilik variantlarimiz. Qalinligi yaxshi. Ha, qalinligi 2 santimetrlik variantlar bo'ladi, aka. Kvadratlari 140 mingdan tushadi, aka. Kvadrati 140 mingdan. Ha. Necha metr mana shu uzunligi, aka? Eni hozir? 4 metrlik Eni bo'ladi. 4 metrlik. Uzunligi cheksiz. Aytgan Cheksiz. размер larda chiqarib beraveramiz. Ha, eniga 4 metrlik bo'ladi. Eniga 4 metrlik bo'ladi. Zo'r, gap yo'q. Bularchi, aka? Bunaqa qizil variantlarimiz bor. Bular ham eni 4 metrlik variant bo'ladi. Kvadratlari 75 ming so'mdan bo'ladi. Yangi kelibdi endi Ha, bular. yangilik ham, qalinligi qalin narsa bo'ladi. Zo'r. Qizil hali chiqib ketmaydi, hech narsa bo'lmaydi, Hech Xudo xolasa. olmaydi, tuki tashamaydi, xizmati, sifati zo'r. Samarqand Zo'r. yek zavodniki bo'ladi. Gap yo'q. Har xilidan bor ekan. Har Xullas, xil kelishsa variantlari chiroyli bor. qilib qo'yadi. Anaqa high-tech fasonlar ham bor ekan. Bunaqa евростиль li variantlari bor ekan. Bular narxlari nechi puldan, aka? Bularda kvadratlari 85 ming so'mdan tushadi, aka. Buni ham eni Скидка da. 4 metrlik. Ha, eni 4 metrlik bo'ladi, aka. Metri cheksiz. Cheksiz bo'ladi, Nostandart aka. uylarga ham qilib berilaveradi, Ha, Xudo kesib, xohlasa. to'g'rilab, tayyorlab beraveramiz, aka. Tayyorlab berilaveradi. Zo'r. Bu tarafda ham mana Bunaqa har xil qalin assortimentlar variantlarimiz bor, aka. Qalin variantlarimiz bor, poliesterli, qalin, ikki tarafdan ikki xil ko'rinadigan variantlar bo'ladi, aka. Boshqacha ekan bumi? Xizmati, sifati, keyin qalinligi o'ta paxtali, sifatli, zich bo'ladi. Laklangan Zichligi. o'xshar ekan. Tashqaridan ko'rganda hali yaltirab turar ekan, a? Yaltirab turadi, Zo'r aka. Qalinligi ham zo'r ekan, umi? Qalinligi ham qalin, Qalinligi ham zich qalin. bo'ladi, aka. Bularda o'sha kvadratini 250 ming, 200 ming sotganmiz. Hozirgi kunda скидка da 175 mingdan qo'ydik, aka. 175 ming so'mdan olishsa bo'ladi bir kvadratini. Bir kvadratini. Buni ham eni? Eni buni ham 4 metrli. Buni hozir 80 dan tortib 5 metrgacha bor variantlar, aka. Ha, eng kichkinasi 80 dan 80 tortib dan 5 tortib metrgacha 5 bor. metrgacha 5 bo'ladi, aka. metrgacha bor. Gap yo'q, zo'r. Ha. Bunaqa variantlarimiz bor mana. Xolasalar qizil, xolasalar high-techli, xolasalar gulli variantlarimiz bor. To'g'ri, Xudo xolasa, har xildan bor ekanda, kelishsa chiroyli qilib qo'yib berasan. Ha, aka, chiroyli qilib qilib beramiz, aka. Bor, kelsalarning chiroyli qilib bonuslar bilan qilib beradi. Bu tarafda ham bor, assortiment nihoyatda ko'p. Hali kelib tanlab-tanlab o'zlaringga yoqqanini Xohlasa, aytsalaring, aka, qilib beriladi. Eron variantlarimiz ham bor, aka. Gullari, sifati o'zi Eron 1200 taramli bo'ladi, to'qima ham zich bo'ladi, aka. Bularni uylarga olib borib o'rnatib, dizayn variantlarimiz bor. Juda Olib chiroyli ekan borib mana shu ham, a? o'rnatib beramiz. Juda ham chiroyli, keyin zichligi zich narsa bo'ladi, aka. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatib, tushirib beraveramiz, aka. Gap yo'q, zo'r. Puli qancha endi, aka, buni? Bularda kvadrat metrini o'zi 500 ming sotilgan, aka. Hozir 325 mingdan qo'ydik, aka. Скидка da 325 ming Скидка da, ha. so'mdan. Qalinligi zo'r, Xudo Ha, xohlasa, o'ta ona zich, yonidan aka, ko'rsalar to'qimalari ham bo'ladi, 1200 taram bo'ladi, aka. Og'irroq bo'lar ekan, aka. Ha, og'irroq bo'ladi, Bu aka. tepadagisichi, aka? Bular, aka, турецкий variantlarimiz bo'ladi, aka. Турецкий variantlarimiz bo'ladi. Bularni kvadratini, aka, 180 mingdan qo'ydik, aka. Bular o'zi 280 ming, ana shunaqa sotilgan variantlar, aka. Aha, zo'r. Har xilidan bor ekanda, qalin, yupqa, pullariga Ha, aka. qarab, uylarini Zichligi. dizayniga qarab, chiroyli qilib, zichligiga qarab qilib berilaveradi. Mana pastlarda ham bor, Xudo Shunaqa xohlasa, евростиль li kelsalaring. variantlari bor, aka. Har xilidan bor. Kelib, hali o'zlaringga yoqqanini tanlab-tanlab olib ketsalar ham bo'ladi. Ha. Dizayn xizmati ham bor, aka. Dizayn xizmatlari bor, borib Dizayn o'lchab, xizmatlari misol bor, ha. fikr beramiz. Ko'ngilga Hali yoqadigan. bunaqa tavsiya qilinadi. Ha, Hali bunaqa aka. qo'ysangiz sizga yaxshi tushadi deyiladi, Xudo xolasa. Xohlasa, Yo'q, aka, zo'r. bunaqa variantlarimiz bor. Детский bog'chalarga, детский xonalarga, buni размер larini xili bor. Bularni ham скидка da qo'ydik hozirgi kunda, aka, детский larni. Mana bunaqa variant bo'ladi, aka. 75 ming so'mdan qo'ydik, aka. 75 ming so'mdan. O'sha bolalar uchun bog'chaga qilib beramiz, arzon narxda, скидка da bo'ladi. Bularni aytgan размер larda, aytgan gullarida, aka, to'qitib ham beraveramiz 15 kun ichida, aka. Ha, aytgandaqa gulni har xil Gulini qilib berilaveradi. xohlagan, misol O'zlarini brendlarini tushirsa bo'ladimi? Ha, aka, bo'ladi, aka. Multfilm qahramonlarini ham tushirib beraveramiz, aytganlarini. O'zlari ham brendlarini ham tushirsa bo'ladi. Brendlarni ham tushirsa bo'ladi. Masalan, bog'chani haligi nomini yozishadi, logosi bo'ladi, ularni qo'yib qo'ysa. Aytgan anaqa dizaynlarda qilib qilib beraveramiz beriladi. ham, aka. Multfilmlar o'zgartirib ham beriladi. Ha, o'zgartirib 15 kun ichida tayyorlanadi. 15 Puli kun qancha, ichida aka, buni? 75 mingdan kvadratiga to'lov qilishadi, aka. Qalinligi ham qalin narsa, keyin to'qima narsa bo'ladi. Bunaqa palos malos bo'lmaydi, gilon bo'ladi, aka. Yek zavodniki bo'ladi, aka, mana. Keyin haligi Dizayn o'zgarganda pul o'zgaradimi, o'zgarmaydimi? Pul o'zgarmaydi, o'sha O'sha bo'ladi o'sha aka. holatda turadi. Bo'ldi, o'zlariga yoqqanini qilib beraver Faqat ekansizlar. Muddati uzayadi. Xolos, 15 kun ichida bo'ladi aka. Ha, 15 kun ichida lekin tayyor bo'ladi, puli Tayyor o'zgarmaydi. bo'ladi. Kvadratda o'sha o'sha narxda Olib borib bo'ladi. o'rnatib ham beramiz aka. Borib o'rnatib O'shalar beriladi. ichida aka. Zo'r. Bunaqa Bunaqalarimiz aka. Taftin paloslarimiz bor aka. Hali orqasi sintefonli bo'ladi aka. Qalinligi qalin bo'ladi. Bularda aka kvadrat metrini aka 80 ming sotganmiz. 62 500 so'mdan qo'yyapmiz aka. 62 500 so'mdan xarid qilsa olsa bo'ladi. Taftin paloslari bular. Taftin paloslar Taftin 3 metrdan paloslar, tortib 4 metrgacha bo'ladi. Xili bor High-techli, ekanda. ha, qizil desa, ko'k deyishsa, xohlagan variantlarda qilib beraveramiz. Ha, ko'ngillariga yoqqanini qilib berilaveradi, xudo xohlasa, gap yo'q. Zo'r. Bunaqa Taftin 3 metrli paloslar, ginomli aha. variantlarimiz bor aka. Xo'p. Метражный variantlar bor. Mana shular ham aka 62 mingdan qo'yganmiz aka kvadrat metrini. Aha. Har xilidan bor ekanda, mana gullarini ko'rib olsalaring bo'ladi. Keyin aka bunaqa готовый ginomlarimiz bor aka. Tayyor so'raganlar. Tayyor so'raganlarga aka. Bularda aka shu 2 2 ga 3 dan boshlab aka 5 ga 7 metrgacha bo'ladi размер larimiz aka. Eng arzon nechi puldan boshlanadi aka? Mana kvadrat tayyori. Tayyor misol 3 ga 5 desa aka, 3 ga 5imiz tayyor gilom. Turish holatiga deyishsa 750 ming so'm. 3 ga 5 tayyori. Ha, 750 ming so'mdan boshlanadi. Endi tanlovga qarab ko'tarilib ketaveradi u. Ha, har xil hali qalinligiga Qalinligi, qarab, yupqa qalinligi размер iga bor qarab, aka. xudo xohlasa ko'tarilib ketaveradi. Demak, eng arzoni 750 ming so'm. so'mdan boshlanadi. Gap yo'q, zo'r. Xohlagan размер da misol nestandart joylarga ham ikki tarafdan kesib tayyorlab ham beraveramiz. Ha, misol mana gilomni kelib ko'rishadi. Mana shuni kichkina размер i kerak deysa qilib berasiz. Ha, bu размер lari bor, xohlagan. Xohlagan misol. размер lari Ha, ham bor. Паркетный xonalarga xohlasalar овальный variantlarimiz bor. Ha, овальный Tayyor variantlarda. Tayyorlab beraverasizlar. Tayyorlab ham beraveramiz. Misol Tayyorlari ham tayyori bor, ham bor. Tayyori ham bor. Xudo Bunaqa xohlasa. eni 2,5 metrli Ha, variantlarimiz bor. kichkinaroqlari unda. Eni ensizroq variantlar. Bular ham yangi kelib shekilli. Bular Endi. yangilik narsa aka. Bunaqa mayda gulli, high-techli variantlari bor aka. Tilla цвет ga o'xshatib, chiroyli qilib chiqarilgan. Agar ekan, bularni zo'r ham narxlari, kvadratlari qiziq bo'lsa, bularni 120 mingdan qilib beraveramiz. ekan. 120 mingdan kvadratiga qilib Bunaqa berasizlar. 270 nestandart joylar bo'lib qoladi hozirgi kunda. 270lik variantimiz bor. Bularni kvadratini 75 ming so'mdan qilib beraveramiz. Ha, bular kvadrati 75 mingdan hozir. Ey, gap yo'q, zo'r. Keyin bunaqa спальный ga, misol однотонный variantlarimiz bor aka. Buni рисунка lari, aka бежевый, xohlagan тёмный синий aka. Qalinligi ham zo'r ekan, ha? Qalinligi qalin narsa aka. Keyin bular ham aka скидка ga tushgan. Necha ming kvadrat deysa, hamma kvadratga topib berishga haqqi bor narsa aka. Bularda kvadrati 115 ming so'mdan qilib beraveramiz. Qalinligi 115 ming qalin so'mdan narsa. qilib berasizlar, ha, mana shularda. Zo'r. Бежевый, gazon цвет lari, xohlagan tepadagi ham цвет lari shunaqa. Ham bor. Ha, u ham shunaqa 115 mingdan qilib beraveramiz. 115 mingdan qilib beraverasizlar, gap yo'q, zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xohlasa assortiment ko'ryapsizlar, nihoyatda ko'p, bemalol kelib tanlab tanlab olib ketsalar ham bo'ladi. Овальный lar ham bor ekan bu tarafda. Mana овальный variantlarimiz bor, xohlasa коричневый variantlari. Yangi fasonlarda Bunaqa hali Евростиль li остатки eski variantlari. tovarlar, bas hammasi yangi yangilardan. 2026 ning eng oxirgi Eng fason oxirgi variantlari fasonlaridan. aka. Populyar ekan, a? Keyin to'qimalari orqa to'qimagacha paxtali variant bo'ladi aka. Hali sintetikaga to'qimagan bu narsalar. Paxtali narsalar Yekso'tniki bo'ladi asosiy. Kvadrat nechi pul aka mana shularda? Mana shularni kvadratini o'zi 280 ming, 250 ming sotganmiz aka. 215 mingdan qilib qo'ydik hozirgi kunda aka. 215 ming Bu so'mdan. овальный variantlarimizni 1ga 1dan tortib 4ga 5gacha bo'ladi. Ha, mana shu yerda ko'rib turganlaringda xudo xohlasa bor. Xili bor. Xohlasangiz aka bunaqa дорожка комплектный variantlarimiz bor. 80 dan tortib 2 metrgacha bo'ladi aka. Metrgacha. Bu yerda ham xili bor, Ha, mana дорожка lar. bunaqa 2 metrli дорожка larimiz bor aka. Bunaqa ковролин larimiz bor. Zo'r. Bunaqa eni 1 metrli дорожка larimiz bor. Tashqari лестница larga bo'ladigan bo'lsa aka, eni 80ligi aka, bunaqa 80lik bo'ladi, 45 mingdan tushadi. Eni 1 metrliklar bo'ladi, 62 mingdan tushadi aka. 62 mingdan tushadi, gap yo'q. Zo'r. Endi undan 1,5, 2, 2,5 bo'lib Bir xilda ketaveradi. qila olaman deganlarga ham bor Ha, ekanda. комплектный variantlar bor Комплектный aka. olaman deganlarga ham bor ekanda. Zo'r, bunaqa ham bor ekanda. Bunaqa Комплект. momoqli variantlari bor. Tayi резиновый li bo'ladi. Tayi bunday solinganda aka bunday siljib ketmaydi ancha-munchaga, qoqinib ketishmaydi. Ha, bu Keyin ushlab qoladi deysiz. Ushlab qoladi aka o'zini o'zi. Keyin hammomlarga ham solishsa bo'laveradi aka. Tayi Qalinligi ham yaxshi ekan, резиновый. ama. Qalin narsa bo'ladi aka. Hali bir xilda qila olaman deganlarga Bir haqiqatdan xilda yumshoq qilib narsa ekan. beraveramiz. Shuni bitta ko'ringlar. Zo'r narsa ekan. Bu tarafda ham bor. Har Keyin xillari bunaqa bor. Madina gilomlarimiz ham bor aka. Hali Madinalarga solinib turgan aka, shunaqa variantlarimiz bor. To'qimi Bular zich yangilik narsa, kelibdi. juda yangilik narsa aka. Ha, bu ham qalin ekan, a? Juda qalin narsa aka Qalinligi bular. yaxshi ekan buni. Bular турецкий variant bo'ladi. Eronda texnologiyasida to'qiladigan variant bo'ladi. Bulardan ham Puli qanchadan выбор lar, aka? размер lari bor. Bularni kvadrat metrini 350 mingdan qilib beraveramiz, aka. 350 ming so'mdan qilib berasizlar. Madina anaqa Madina qilingan. gilomlari. Zo'r. Bunaqalar Keyin ham bor bunaqa ekanda, bir Eron xilda. variantlarimiz bor. Eronni дорожка variantlari kelgan. Xomashyo Eron, ishlab chiqarish Samarqand bo'ladi. Aha. Совместно ishlab chiqarilyapti Совместный bo'ladi. Люкс kopiyasida Eronni bo'ladi. Zo'r. Misol 80 dan tortib 2 metrgacha bo'ladi. 2 metrgacha. Лестница larga, дорожка larga, ichkari лестница lar bo'ladi. Shunaqa qilib tayyorlab ham beraveramiz, aka. Berilaveradi. Xudo xohlasa, gap yo'q. Zo'r. Bu tarafda ham. Xohlasangiz, endi bir qator mag'da дорожка lar bor, uni ham bir qator ko'rsatib beraveramiz, aka. Bo'ldi, aka, ketdi. Выбор lari juda serob, aka. Aha. Ko'rsiz ham. Eh, albatta, assortiment ham ko'p Дорожка ekanda. larimiz, aka, juda assortiment ko'p. Mana bunaqa комплектный дорожка larimiz bo'ladi, high techli, aka. Xohlagan variantingizda yevro stilli variantlar bo'ladi, aka. Xohlasa, ana qizil oqtarayotgan variantlarga qizil variant gilomlarimiz ham bor. Bularni atay заказ qilib chiqartiryapmiz. Chunki ko'pchilik oqtaryapti hozirgi kunda. Qizil kamayib ketdi, aka. Ochiq цвет bo'lib ketdi. O'shani hisobi ham bor. Qizildan ham so'rashganlar bor ekan. Xullas, assortiment ko'p, haligi kesalaring o'zlaring tanlab-tanlab olasizlar. Sutga ham kirgizishadi, o'zlaringga yoqqanini lepda ushlab ko'rasizlar. Mana shu yoqda narxi nechi pul desalaring, narxi aytiladi. Размер olinadi, chiqarib berilaveradi, aka. Xudo Qilib xohlasa, beraveramiz, qilib aka. berilaveradi, gap yo'q. Zo'r, assortiment nihoyatda ko'p. Shu размер ga o'lchagani qiynalishsa, aka, o'zimizga telefon qilib aloqaga chiqishsa, aka, borib o'lchab, o'zimiz ham dizayn beramiz, aka. Ko'ngilga yoqqan variantlarda qilib beraveramiz. Xudo xohlasa. Endi ko'pchilik manzil so'rashi mumkin. Hozir sizlarga manzil tashqariga chiqib tushuntiramiz. Aka, manzilimiz qayerda endi, aka? Manzilimizga keladigan bo'lsa, aka, mo o'ng qo'l tarafimizdan kelganda, aka, Hop. Kirgili мост dan tushib, chap qo'lga tushganda, Anvar qassobdan kelganda o'ng qo'lda diller gilam Diller baza. Gilam baza, aha. Agarda bag'dan Tuyagim tarafdan kelinganda, aka, kelganda Nadirma svetofordan o'tganda, aka, chap qo'lda diller gilam Diller baza, gilam aka. baza keladi. Xudo xohlasa, pastda nomerlar qo'yib qo'yapmiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Aytib o'tilganda, vodiy ichi, доставка lar, hamma narsa qilib beriladi. Qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa ham bemalol telefon qilishlaring mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.